smartfonlar bozoridagi eng yaxshi kameraga ega devayslarni bilasizmi? Tanishing. Huawei P60 va P60 Pro. Birinchi bo'lib unpacking. Birinchi bo'lib komplekt smartfon o'zi, keyin ko'rib chiqamiz. Kelasida ham mana bunaqa shaffof standart ko'rinishdagi jihoz. P60 smartfonida 66 wattli adapter va shunchaki USB bo'lsa, P60 Pro smartfonida 88 wattli adapter va bundan tashqari ham USB, ham Type-C portlari mavjud. Va oxirgisi bu USB Type-C adapter. Ikkalasida ham bir xil. P60 Pro smartfonning orqa tarafi. Smartfonlarni tashqi ko'rinishda sizning e'tiboringizni albatta birinchi bo'lib mana bunaqa noodatiy katta kamera bloklari o'ziga tortadi. Ular bunaqa katta bo'lishi bilan birga kamera sifatini keyinroq albatta tekshirib ko'ramiz. Hozir esa gapirmoqchi bo'lganim bu uning orqa paneli. Birinchidan P60 Pro da e'tibor bersangiz, u juda ham noodatiy qilib ishlangan. Bundan tashqari, ular matvi, ya'ni sizning barmoq izlaringiz yoki qanaqadir chang buning orqasida yig'ilmaydi va uni qo'lda ushlashning o'zi ham ancha yoqimli. Zo'r. Bundan tashqari displeylarning o'zi sharsharasimon qilingan, ya'ni ikkita chetga birozgina og'gan, ya'ni bir necha millimetrga va smartfonning qiralari uchli emas. Qo'lingizni kesmaydi va ushlash yaxshi. Ya'ni qo'lingizda tushib ketmasdan qulay joylashadi. Ikkala smartfonning ham tepa va pastki qismlarida dinamiklar joylashgan. Bundan bilishimiz mumkinki, ular stereo va bundan tashqari ular Dolby Atmosni ham qo'llab-quvvatlaydi. Bu degani, agar smartfonlarda Dolby Atmos bo'lsa, ovozning sifati ancha yaxshi bo'ladi degani. Smartfonlarning kamerasiga keladigan bo'lsak, bu yerda 3 xil obyektiv bor. Birinchisi bu asosiy 48 megapiksel, ikkinchisi esa bu zoom uchun ishlatiladigan 48 megapikselli modul va uchinchisi bu 13 megapikselli ultra keng obyektiv. Kameralar jihatidan ikkita smartfon bir-biridan juda katta farq qilmaydi, faqat P60 Pro da professional rejimda nastroykalar ko'proq va shu sababli siz o'zingizning kamerangizni batafsil sozlab, rasmlar yoki videolar olishingiz mumkin. Qaytgancha hozir o'zingiz foto va video testlarini ko'rsangiz bo'ladi. Huawei P60 smartfonining asosiy kamerasi 4K 30fps rejim va ultra keng obyektiv. Hozir shunchaki yuribman, yugurmasdan oddiy sekin qadamlar. Endi esa 1x rejimida video olyapman. Bu esa endi 5.5x rejimini hozir ko'rib turibsiz. Huawei P60 Pro ning asosiy kamerasiga 4K 30fps rejimida ultra keng obyektivda video olyapman. Stabilizatsiya menimcha yaxshi. Endi esa 1x rejimidagi video. Bu esa 4x rejimida video olish imkoniyatini hozir o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Maksimum 15x gacha yaqinlashtirsa bo'ladi. Selfie kamera esa 13 megapiksel, uni ham testlarini hozir ko'rishingiz mumkin. Huawei P60 smartfonining selfie kamerasiga endi video olyapman. Hozir bu 0.8 keng rejimda. 1x rejimida mana buni qoladi. Yana 0.8 va ultra keng rejimdagi videoni hozir o'zingiz ko'ryapsiz. Stabilizatsiya menimcha yaxshi ishlab chiqilgan. Huawei P60 Pro smartfonining selfie kamerasiga video olyapman. 4K 30fps rejimi hozir 1x'da turibdi, ya'ni bu keng emas. Bu 0.8x rejimi. Endi esa ultra keng rejimda hozir video olyapman. Stabilizatsiyani o'zingiz ko'rishingiz mumkin.
qaytgancha smartfonlarning orqa panellari shishadan qilingan, qirralari esa metal. U to'liq IP68 texnologiyasi bo'yicha suvdan, changdan himoyalangan. Xullas, agar siz ekstremal sharoitlarda foto yoki video olmoqchi bo'lsangiz, bemalol qo'rqmasdan olsangiz bo'ladi. Suvga tushib ketsa ham unga hech nima qilmaydi. Smartfonlar display jihatdan bir-biridan farq qilmaydi. Ikkalasida ham OLED display, 120 Hz yangilanish shishasi va 667 dyum kattalikda. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, smartfonning o'lchamlari ham deyarli bir xil. Umuman farq qilmaydi desa ham bo'ladi. Displeylarning maksimal yorug'ligi 1200 nit, HDR 10 plus chuqur ranglar va yorug'lik rejimini qo'llab-quvvatlaydi. Xullas, displeyda qanaqadir minuslar yoki kamchiliklarni men ko'rmadim. Qaytgancha agar sizning ko'zlaringiz juda ham sezgir bo'lsa va smartfondan foydalanish vaqtida tez-tez charchab qolsa, bu yerda TC dimming funksiyasi bor, u sizga smartfondan bemalol foydalanishda yordam beradi. Smartfonning o'zi suvdan va changdan himoyalangan bo'lsa, uning displeyi Kun Lun nomli shisha bilan himoyalangan. Agar u tushib ketsa ham osonlikcha sinmaydi va tezda qirilmaydi. Xullas, shubhalanmasangiz ham bo'ladi. Tez ishlashga keladigan bo'lsak, Huawei P60 smartfonlarida Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 protsessori o'rnatilgan. U eng yangi va eng so'nggilardan hisoblanadi va smartfonni tez ishlashini, qotmasligini ta'minlab beradi. Aynan shu protsessor sababli siz bu smartfonlarda PUBG, Call of Duty Mobile, Asphalt kabi og'ir o'yinlarni bemalol o'ynashingiz mumkin. Ular qotmaydi, asabingizni buzmaydi. Xullas, mazza qilasiz, ayniqsa 120 Hz'li ekran bilan. Huawei smartfonlariga istalgan ilova yoki o'yinlarni siz bemalol App Gallery orqali yuklab olishingiz mumkin. Mana misol uchun men hozir Telegram, PayMe, Yandex, PUBG Mobile'ni bemalol mana muammosiz App Gallery orqali o'rnatdim. O'zingiz ko'rishingiz mumkin. Operativ xotirani ikkita versiyasi mavjud. 8 ga 12 GB, doimiy xotira esa 256 GB yoki 512 GB bo'lishi mumkin. Tizimga keladigan bo'lsak, bu yerda Android 13 ustida qurilgan Huawei'ning rasmiy MIUI 13.1 tizimi o'rnatilgan. Smartfonlardagi akkumulyator hajmi 4800 mAh, bundan tashqari bu yerda simsiz quvvatlash imkoniyati mavjud va qolaversa siz bitta smartfon yordamida boshqa smartfonni quvvatlasangiz ham bo'ladi. Nafaqat smartfon, agar sizda simsiz quloqchinlar bo'lsa ham, ularni siz shunchaki smartfon orqasiga qo'yib qo'yasiz va ular quvvatlanishni boshlaydi. 88 wattli adapter smartfonni 15 daqiqada 60%gacha quvvatlab beradi va bitta to'liq quvvat sizga 5 soat o'yin o'ynashga yoki 11 soat video ko'rishga yetadi. Huawei P60 va P60 Pro smartfonlarini Technomar do'konlaridan xarid qilsangiz, sizga mana bunaqa Huawei FreeBuds 5 quloqchinlari sovg'a sifatida taqdim qilinadi. Technomar, yaxshilikka buyursin.